Assalomu alaykum, hurmatli Halovat akademiyasining kuzatuvchilari. Sizlar bilan birgalikda arabcha idiomalarni o'rganishni davom ettiramiz. Bunday bo'lsa, darsni boshladik. Kayfa ant? Ahvollaring qanday? Kayfa ant? Ahvollaring qanday? Bi khayrin walhamdulillah. Yaxshi, Allohga shukr. Bi khayrin walhamdulillah. Kayfa ahvaluka? Ahvollaring qanday? Kayfa ahvaluka? Ahvollaring qanday? Ana fi ni'matin walhamdulillah. Men ne'matlar ichidaman, Allohga shukr. Sihhatiki ni'matin walhamdulillah. Sağlığın joyida, Allohga shukr. Avladi fi ni'matin walhamdulillah. Bolalarim hammasi yaxshi, Allohga shukr. Hal kulli shay'in ala ma yuram. Sinda hammasi ajoyibmi? Hal kulli shay'in ala ma yuram. Kulli shay'in ala ma yuram. Hammasi ajoyib. Kullu şeyin ala ma yuram. Ana fi ahsani halin. Min juda ham ajoyib holatdaman. Alhamdulillah ala kulli halin. Har qanday holat uchun Allohga shukr.